Assalomu alaykum, millionlar o'yini bo'lgan futbolning ashaddiy muxlislari. E'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. Messining o'rnini kim egallaydi? Kataloniya klubi rahbariyati 17 yoshli hujumchi Ansu Fati bo'yicha yakuniy qarorni e'lon qildi. Fatiga ko'p jamoalar qiziqish bildirmoqda. Ansu sotilmaydi. U akademiyamiz tarbiyalovchisi va klub kelajagi uchun muhim futbolchi dedi Barcelona prezidenti Bartomeu. Yakunlangan mavsumda Fati 24 uchrashuvda maydonga tushib, 7 gol urdi. Garchi uning transfer summasi 50 million euroga baholanayotgan bo'lsa-da, Barcelona rahbariyati Manchester Unitedning 100 va 150 million eurolik taklifini rad etdi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Oltin butsa 10 yil deganda ilk bor Real yoki Barcelona futbolchisiga nasib etmadi. Lazio hujumchisi Chiro Immobile 2019-2020 mavsum yakunlariga ko'ra oltin butsa sovriniga ega chiqdi. Italiyalik futbolchi Asira joriy mavsumida 36 gol urdi. Shu tariqa 2010-yildan beri ilk bor Real yoki Barcelona futbolchisi oltin butsaga ega chiqolmadi. 2009-yilda Atletico hujumchisi Diego Forlan 32 gol bilan ushbu sovringa ega chiqqandi. Shundan keyin 10 yil mobaynida oltin topga faqat Real va Barcelona futbolchilari sazovor bo'lgan. Conte bunday yolg'on ma'lumotni yozganini ham, uni chiqargan gazeta bosh muharririni ham sudga beraman. Inter bosh murabbiy Antoni Conte Juventusni boshqarishni istayotgani haqidagi xabarlarni rad etdi. Juventus rahbariyati bilan gaplashib, o'yinchilardan Sarrining kelajagi haqida so'rash. Bunday yolg'on ma'lumotlarni yozganini ham, uni chiqargan La Repubblica gazetasi bosh muharririni ham sudga beraman. Men Inter bilan 3 yillik shartnoma imzolaganman. Har doim hayotimda astoydil harakat qildim va g'olib bo'lish uchun bor kuchimni sarfladim. Bu yerda ham shunday qilaman deb Conte'ning so'zlarini keltiradi Ansa. Ma'lum uchun La Repubblica Italiyaning eng yirik ommaviy axborot vositalaridan biri. Gazetaning adadi 500 ming nusxadan oshadi. Avvalroq ushbu nashr Conte'ning Interdan ketishi mumkinligi haqida xabar bergan. Unda murabbiyning Juventusga qaytmoqchiligi, uning bir nechta hafta avval Turin klubi futbolchilari bilan gaplashgani va ulardan Bianconeri ustozi Maurizio Sarrining kelajagi haqida so'ragani yozilgan edi. Pochettino Barselonani boshqarishga asosiy nomzod. Tottenhamning sobiq bosh murabbiyi Maurizio Pochettino faoliyatini Ispaniyada davom ettirishi mumkin. Daily Mail xabariga ko'ra, agar Kike Setien iste'foga chiqarilsa, Pochettino uning o'rniga tayinlanadi. Chunki Barcelona prezidenti Jose Bartomeu argentinalik mutaxassis bilan yaxshi munosabatga ega. Setien agar Chempionlar Ligasida g'alaba qozonsagina Barcelonada qolishi mumkin. Pochettino 2009-2012-yillarda Espanyolni boshqargan. Shu tufayli Barcelonada umuman ishlamasligini aytgan edi. Biroq keyingi mavsumda Espanyol Segundada o'ynaydi, shu tufayli Barsa bilan to'qnash kelmaydi. 2018-yilda Pochettino Arsenal yoki Barcelonani boshqarishdan ko'ra Argentinada firmada ishlashni afzal ko'rishini aytgan edi. Bir necha kun oldin esa bu gapi bilan Barcelonaga hurmatsizlik qilishni istamaganini qayd qildi. Emil Sancho borasida yangi rasmiy taklif tayyorlamoqda. Manchester United yozgi transfer onasiga asosiy maqsadi bo'lmoq, Borussiya yarim himoyachisi Jadon Sanchoni o'z safiga qo'shib olish uchun yangi rasmiy taklif tayyorlamoqda. Sky Sporting yozsa, klub 20 yoshli angliyalik futbolchi uchun Dortmund klubiga 60 million funt transfer puli va futbolchining klubdagi muvaffaqiyatlari uchun alohida bonuslar taklif qilmoqchi. Ma'lum uchun avvalroq nemis klubi Sancho uchun 120 million euro transfer puli so'rayotgani haqida xabar berilgan edi. Lampard Willian haqida uning qanday qaror qabul qilishini bilmayman. Chelsea bosh murabbiy Frank Lampard yarim himoyachi Willianning jamoadagi kelajagi haqida gapirdi. Bu uning qarori, menda bu savolga javob yo'q. Men Willian bilan juda yaxshi munosabatdaman, lekin u qanday qaror qabul qilishini bilmayman. Agar u yaqin kunlarda qarorni aytsa, yaxshi bo'ladi. Albatta, men Williandan juda mamnunman, u yakunlangan mavsumda qoyilmaqom harakat qildi. Ammo bu uning tanlovi, men uni hurmat qilaman, u Chelsea'ning ajoyib vakili bo'ldi. Agar u qolishga qaror qilsa, klub ham bundan xursand bo'ladi deb Lampardning so'zlarini keltiradi Goal.
Eslatib o'tamiz, London klubi avgustda erkin agentga aylanishi mumkin bo'lgan futbolchi bilan muzokaralarni qayta boshlagan. Aristokratlar Villianga 2 yildan ko'proq muddatli shartnoma taklif qilishni istashmayapti. Yarim himoyachi esa 3 yillik bitim xohlamoqda. Ma'lumotchi Barcelona Villianga aynan 3 yillik shartnoma taklif qilgan. Shuningdek, futbolchiga Arsenal ham da'vogarlik qilmoqda. Penaltilarni hisobga olmasa, oltin butsa kimga nasib etardi? Lazio hujumchisi Chiro Immobile yakunlangan mavsumda 36 gol bilan oltin butsani qo'lga kiritdi. Italiyalik futbolchi o'z gollarining 14-tasini penaltidan urgan. Grassonete Live Twitter penaltilarni inobatga olmagan holda Yevropaning top chempionatlaridagi to'plarlar ro'yxatini tuzdi. Unga ko'ra Bavariya hujumchisi Robert Lewandowski yetakchiga aylandi. Penaltidan urilgan gollarni chiqarib tashlasa, polshalik futbolchining to'plari 29 tani tashkil qildi. Bu borada ikkinchi pog'onani Leipzig forvardi Timo Werner band etdi, 25 ta gol. Immobile esa 22 ta gol bilan 3-chi o'rinda band etdi. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo esa bu reytingda kuchli 5 likka kirmadi, 19 ta gol. Inter Messining transferi borasida rasmiy bayonot berdi. Inter bosh murabbiy Giuseppe Marotta Barcelona hujumchisi Lionel Messining Nerazzurri safiga o'tishi mumkinligi haqidagi mish-mishlarga o'z munosabatini bildirdi. Eslatib o'tamiz, tarqalgan so'nggi xabarlarda Inter kelasi yilning yozda argentinalik futbolchini bepul qo'lga kiritib, unga yillik maoshi 65 million euroga teng bo'lgan 4 yillik shartnoma taklif qilishi aytilgan edi. Messi Interga o'tadi, vaziyatga real baho berish kerak. Bu transfer shunchaki utopiya. Leo bizning safimizga qo'shilishini barcha istamoqda, ammo men fantaziyaga berilmoqchi emasman. Albatta, ajoyib futbolchi, ammo Leo Barcelona safida o'ynamoqda. Ushbu shahar va mazkur jamoa unga ideal darajada mos keladi. O'ylashimcha, Messi faoliyatini o'sha yerda yakunlaydi, dedi Marotta Sky Sport Italianga bergan intervyusida. Chelsea Kepaning o'rniga ishonchli darvozabon topdi. Frank Lampard yozgi transferlar vaqtida jamoasi uchun darvozabon oladi. Ayni paytda London jamoasi Burnley'dan Nick Pope nolishni mo'ljallamoqda. Avvalroq Chelsea Ispaniya chempionatini tark etishni istayotgan Yan Oblakni olmoqchi edi. Lekin Atletico bu darvozabon uchun 120 million euro so'ramoqda. Shu bois Roman Abramovich klub mutasaddilari transfer summasi 12 million eurodan oshmaydigan Pope'ni olib kelishga qaror qilgan. Angliya terma jamoasi birinchi raqamga da'vogarlardan biri sifatida e'tirof etilayotgan Nick Pope kuchsiz klubda to'p surganiga qaramay, 38 ta uchrashuvdan 15 tasida darvoza daxlsizligini saqlay oldi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qanday bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.